Jasur aka, assalomu alaykum. Alayhissalom. Birinchi savol Ramazon Temirov haqida. Hozir Tailanddalar. Ramazon aka, siz qachon borasiz Tailandga yoki o'zlari o'sha yerda shug'ullanadilarmi? Xudo xohlasa Ramazonni yubordik, adaptatsiya qilish uchun. Ketidan men uchib boraman dedim. Ozgincha rejalarimiz o'zgarib ketib qoldi. 20-da Xudo xohlasa Ramazon Temirov oldida bo'laman. Как раз bir 40 kuncha birga tayyorlanib, UFC'ga ketamiz Xudo xohlasa, Tailanddan to'g'ri. Bu jangni boshida qabul qilishga norozi bo'lganingiz haqida eshitdik. Nima uchun norozi bo'ldingiz? Endi qo'shni davlatimiz Qozog'iston, O'zbekiston bitta urushib har xil fitnalar chiqmasin deb, keyin bu jangni sal keyinroq qoldirgan yaxshiroq deb o'ylagandim. Kamardami, misol uchun boshqa bo'lsa chiroyli bo'ladi deb o'yladim, lekin shuni berdi UFC. Agar qabul qilmasanglar, boshqa sopernik, boshqa oyga beramiz ishni. Keyin qabul qilishga majbur bo'ldik. Bu bizga ham sinov, ham nima desa bitta tramplin, Xudo xolasa buni yutib olsa, inshaalloh top 5 taga kiradi. Kamarga ancha yaqin bo'ladigan bitta jangni qabul qildik. Ko'pchilik mutaxassislar har ikki sportchidan biri mag'lub bo'ladigan bo'lsa, endi baribir kimdir yutqazadi, orqaga ketib qoladi degan fikrlarni bildirishyapti. Albatta shunaqa bo'ladi. Kimdir yutqizsa, reyting pasayib ketib qoladi, liba 10 talikdan chiqib ketishi ehtimoli ko'proq. Shuning uchun top 15 dan balki teparoqqa chiqib qolar. Shuning uchun bu jangga hal voqlik deb o'ylagandim. Hamma biladi Ramazon Temirovni stoykachi bokschiligini va ko'pchilik xohlaydi ko'proq kurashga e'tibor berishini. Hozir bu nima deydi, mashg'ulotlarda ko'proq nimaga e'tibor qaratiladi? Har bitta raqibga qarshi uslub qo'llanadi, himoyasiga ham, hujumiga ham. Biz xuddi shunaqa barbasiga ham, mudarkasiga ham qarshi tayyorgarlik ko'ramiz. Hozir O'zbekistonda Tailand ketishdan oldin ikkita lager o'tdi. Birinchisi boksyorlarimiz bilan, ikkinchisi o'nlik erkin kurash sportchilarimiz bilan tayyorlandi. Endi Tailandda Xudo xolasa o'tda endi asosan Abu Dabining havosiga pashta yaqinroq bo'lganligi uchun Tailandda tayyorlanishga ahd qildik va yaxshi soperniklar bor. Shular bilan ham qo'lda, oyoqda, ham kurashda formani yana ham yaxshiroq tiklash uchun o'shaqa Tailandni ma'qul deb bildik. Eshitishimiz bo'yicha jamoadagi yana boshqa jangchilar ham tez kunda Tailandga jo'nab ketishadi. Albatta. Kimlar bo'ladi jamoada? Bu yerda hozir Muhiddin ketyapti, Amirxon ketyapti. O'zim bilan Zafar Rashidov olib ketaman. Sparring partnerligiga Ramazon Temirovga yordam beradi. O'zi Amerikada o'zim sparring partner bo'lardim, boshqa bo'lardi. Bu yerda ham ikkita nagruzkani bittada olardim. Hozir bu yerda endi ikkita sportchilarni ham sparring partneriga Ramazon Temirovga ham lager qilib kelishadi. Muhiddin aka bilan Amirxon Alixo'jayevda ham boshqa yangiliklar bormi Tailandda zbor qilishlariga qaraganda? Endi hozir o'quv yig'i mashg'ulot qilsin. Bizga 6-iyulga aktiv kunligi bo'y berganda qabul qilmadi. Endi har musobaqasida chiqib ko'rsa ham sportchi peregar bo'lib qoladi, vastanavlaniya yaxshi bo'lmay qoladi. O'zgarish, ko'tarilish o'rniga pastga tushish bo'ladi. Shuning uchun ozgincha pauza qilib, bitta-ikkita o'quv yig'i mashg'ulot qilib turib, keyin jang qabul qilsa yaxshiroq bo'ladi. Doston Bozorov kamarini vakant qoldirar ekan. Amirxon Alixo'jayevni da'vogarlar orasida ko'ramizmi? 3 ta sportchini ko'raman. Ahladon Mirzadavlatov, Muhiddin Mamajonov, Amirxon Alixo'jayev. So'nggi kunlarda Muhiddin aka bilan Saturnni o'rtasida har xil muammolar bo'lyapti. Sizni ustoz sifatida munosabatingiz qanaqa? Nima dedingiz shogirdlaringizga bu voqeadan keyin? Nima deyman endi, boshga tushganni ko'z ko'radi deyman. Shunaqa bo'lishi aniqroq edi, chunki bilmasdan turib, sirazi bunchalik yaqin bo'lib ketish yoki boshqa narsa bo'lib ketish noto'g'ri deb o'ylardim. Har xil mana PR uslublari Saturnni bizga to'g'ri kelmasligini men avvaldan aytganman Muhiddinga. Ertaga o'zing o'zgarasan, o'zgartirish harakat qilaman derdi, lekin aytardim, o'zing o'zgarib ketasan derdim. Shunga ham yaqinroq bo'ldi. O'zi ham ancha tanbeh edi. Yani odam ichida nima borligini hech kim bilmaydi. Saturn o'g'li ham misol uchun bundoq qarasa yaxshi bola, yomon bola emas, lekin qanaqa o'zgarib ketganini menimcha o'zi ham bilmasa kerak. Ijobiy hal bo'lmaganiga afsuslanaman albatta. Sportchilar shunaqaki, tez ko'tariladi va tez yiqiladi. U sportchilar qanaqa bo'ladi desa, ko'rmaganni ko'rganni qursin, yo bo'lmasa zvezda bolezn deydimi bizning tilda, o'zimizning Jaydar tilda zvezda bolezn uchraydi. Mendan zo'r yo'q deb o'ylaydi.
Shuning uchun etap chiqqan, og'ir mehnat ko'rgan sportchi har doim hurmatga loyiq bo'ladi va hurmatda bo'ladi. Chunki u biladi qanaqa yiqilishni, qanaqa turishni. Shuning uchun odamlar bilan ham gaplashib biladi. Endi bo'ldi, yosh hali. Endi bilmayman. Nima deymiz? Muhiddin akani aytishlari bo'yicha endi efirdagi gaplarni eshitdik. Amirxon Alixo'jayev bilan Humoyun To'xtamurodov totalizatorni reklama qilishyapti-yu. Shunga qanaqa munosabat bildirdingiz? Albatta salbiy. Bularga face control qilib qo'ydim zalga. Qachonki shu ishini to'xtatsa, sportchi har tomonlama namunali bo'lishi kerak. Har doim men bularga yaxshi gapiraman, tarbiya yo'nalishida tushuntiraman. U sportchi kuchli bo'lishi kerak emas, sportchi namunali bo'lishi kerak. Birovga o'rnak bo'lgan sportchi bo'lishi kerak. Men jahon chempioni, men olimpiada chempioni bo'lsam namunaman. O'shanga qarab ota-onalar farzandini sportga berish kerak, yoshda o'sish kerak. Bizning ertaga kelajagimizda mashinaga qarab o'sadigan bo'lsa, men O'zbekistonni buyukligini oldindan ko'rmayman. Chunki O'zbekiston buyuk bo'lish uchun namuna olagan sportchilar bo'lish kerak-da. Bizda bor, lekin bunaqa ish yaxshi emas. O'shaning uchun aytdim, liba shu yo'nalishni ketasan, liba bizlar bilan ketasan. Kemada xohlasang bittamizni o'zgarasan, yo'q bo'lmasa kemadan chiqasan degan shart qo'ydim. Men o'z tanlaydi, ko'ramiz. 6-iyulda Oktagon Liga Toshkent yana turnir o'tkazadi. Kimlarni ko'ramiz Legion jamoasidan? Top bayslarni ko'rmaymiz menimcha, chunki sportchilarim ozgincha charchagan, o'shanga восстановление, ozgincha OFP, fiz, SPP vitaminizatsiyalarni qilib, lagerlar qilishadi, bo'sh qilishadi. Hozirgi o'sib kelayotgan sportchilarni xudo xolasa bir 4-5 yaxshi sportchilarni ko'rasizlar inshaalloh. Bugun mana Gorilla hamkorligida, boshchiligida Bogdan Guskov jamoasi bilan sizni zalingizda master klass bo'lib o'tdi. Shu haqida gapirsangiz, bu nima beradi har ikki jamoaga? Bu narsa nafaqat jamoaga, O'zbekistonga katta bir nima desa bo'ladi, talchoq, bir motivatsiya, bizning kelajak avlodga, biz sportchilarimizga, professional havaskor sportchilarimizga bitta motivatsiya ham tajriba beradi katta. Bunaqa sportchilar kelgani bizga, O'zbekistonimizga foyda, chunki O'zbekistonni tanilishiga, bo'sh qilishiga, mana shu UFC bayslari, AFC chempionlari keldi. O'zbekistonni ko'radi, o'zbek sportchilarini ko'radi. Biz ulardan misol uchun tajriba oldik, ular bizdan qanaqadir tajriba oldi. Xursand bo'ldik. Albatta, bunaqa ishlarni ko'p qilish kerak deb o'ylayman. Chunki MMA ning rivojlanishiga ancha katta hissa qo'shadi. MPL ning taqdiri nima bo'ldi? MPL taqdiri hali ham so'roq ostida turibdi. Chunki Mahmud Murodov yaqinda chempionlik amalga oshiradi. Ushbu kelgandan keyin xudo xolasa buni o'ylab ko'ramiz. Yangi liga, xudo xolasa u ham bo'ladi. Shuni ustida ishlaymiz yangi ligani. Inshaalloh endi to'g'risini aytsam, mana shu yaqin orada bir shu ligani taqdimotini qilmoqchi edim. Ayrim sabablarga ko'ra va master klass kelgan Ramazon Temirov jangi bo'yicha hozircha qoldirdim. Bu narsa menga sal ortiqchalik qilyapti deb o'yladim. Shuning uchun mana shu ikkita narsadan qutulib olsam inshaalloh shuni yo'nalish qo'ya olaman. Bu bizning havaskor yoshlarga, o'sib kelayotgan yoshlarga ancha bir tramplin bo'ladigan umidamiz. Bir necha kun oldin Andijonda Andijon Open xalqaro turniri bo'ldi, pankration grappling bo'yicha. Shogirdlaringiz muvaffaqiyatli ishtirok etishdi va ko'pchiligi finalda to'qnash kelib qolishdi, doimgidek. Jahongir Najmiddinovni jangi haqida gapirsak. Madrahim bilan. Madrahim yaxshi sportchi, Jahongir ham professional sportchi, Madrahim endi o'sib kelayotgan sportchi. Ko'p sportchilarimizga Madrahim to'qnash kelgan, Rashidov Zafarga to'g'ri kelgan. Yani bitta sportchi u yo'l bergan. Bu yerda bizda o'zi shunaqa, bir-biri bilan uni urushtirib, musobaqada kim kuchli chiqsin degandan ko'ra urushchi chiqmagan yaxshi keladi. Shuning uchun men aytaman, qaysi biringga agar shu musobaqa kerak bo'lgan bo'lsa, o'sha chiqish kerak. Natija qila olsa, ko'z ko'rina olsa, rezultat bersa. Jahongir ancha urushgan, endi Madrahim bir marta emas, 2-3 marta Jahongirga ham, Rashidov Zafarga ham yo'l bergan, to'qnash kelganda. Endi bu gal uni yo'li ekan, Madrahimga berdi va Madrahim chempion bo'ldi. Azizbek Temirov hozir okean ortida. Yangiliklar bormi? Xudo xolasa urishadi. U ham inshaalloh iyul oyi boshlariga bo'yoqmiz LF ligasida. Oxirgi bo'ya muvaffaqiyatsiz o'tdi, ayrim sabablarga ko'ra, travma, boshqa narsalarga. Hammasincha psixologik nastroy zo'r emas edi.
sababini qildik. Xudo xohlasa yana bitta jang inshaalloh ko'ramiz, xudo xohlasa. Rahmat Jasur aka Sog' intervyu uchun. bo'ling. Omad, shodliklar sizga.